Sotuvimizga Tusimetdan keldi. Ko'pchilik so'rashgan edi. Hozir nalichida bor. Bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Tusimet bu yo'talni davolash uchun mo'ljallangan preparat bo'lib, asosan tabiiy ekstraktlardan tayyorlanadi. Uni tarkibida yo'talni yengillashtiradigan, nafas yo'llarini tozalovchi va yo'talni kamaytiruvchi komponentlar mavjud. Tarkibida asosan turli xil o'simlik ekstraktlari, jumladan asal, propolis va vitaminlar bilan to'ldirilgan. Yo'tal va respirator kasalliklar paytida tavsiya etiladi. Bu asosan balg'amni yo'qotishda va yo'talni yengillashtirishda yordam beradi. Tavsiya etilgan dozada odatda ovqatdan keyin ichish tavsiya etiladi.